O'rtog'im kelgandan keyin video o'yin boshlaymiz. Xudo tak, bu qadaligini men hozir topguncha mana zamon mana kirish kerak bu ochma ochdi endi kirdik o'yinga. Xudo xohlasa o'yin zo'r chiqadi degan umiddaman. Давай do'stlar. Eshik yopilishiga noldan birgacha baho beringlar. Do'stlar, men bu o'rtog'im hozir kapotga solib olib keta olamiz. Kapotga chiqib tur do'stim. Kapotga chiqib tura olasanmi? Unda men kapotda yo'q. Sen haligi mashinani min, men mashinani minaman. Yo'q, men kapotda ketaman. Ay, do'stim, unda mashinamiz siqilib qolsa tortamiz. Unda bo'pti. Meni to'xtab turasan degan umiddaman. Men hozir kelaman. O'rtoqlar, e'tibor beringlar. Do'stlar, biz boshlab yuboramiz. Assalomu alaykum. Ey do'stlar, men keldim yana. Assalomu alaykum deyishga o'rganib qolibman. Men hozir orqasidan uni yetib olamiz. Menga baribir. Kel, almashamiz do'stim. Давай, mashinani min. Men mashinani min, men sen mashin, sen minayotgan mashinani minaman. Nimaga? Ha, seni sekinroq yurgani uchunmi? Yo'q. Qiyroq men bu mashinani yangi chiqqan. Ikkosi ham. Da, ikkosi ham 2026-yil bilan taqdim etildi. Bu igrani Nomini admini, administrator, administrator o'rtog'im meni orqamdan kelib urmasin bo'ldi. Administratori mana shunaqa xuddi mashinalarni sizlar ham biz o'ynayotgan o'yinda o'ynasanglar, ko'proq o'ynasanglar. Do'stlar, bu sekin yurar ekan o'rtog'ingiz desanglar, kommentariy yozib yuboringlar. O'rtoqlar, har niyat bermaysizlar, gap ko'p gap eshakka yuk deganda kerakli gapni yuk yo'q deganlarga men yo'lga qarab minolmayapman, chunki sizlar bilan gapda haligi nima deyapti endi? Ha, jandali o'la mashinam tiqilib qoldi. Administratori Matiz Malibu o'yinlarni qo'shib tashlaydi. Yo'q, Malibu u degan mashinalarni qo'shishni boshlaydi. Tak, meni orqamdan cho'pda bitta narsa uchib yuribdi. Do'stlar, bu mashina minishni bilmaydi. Almashamiz. To'xtasin o'rtog'im. To'xtasin deylar. Kel, almashamiz do'stim. Oldi kapot ochilib qolib ketibdi. Ahamiyat bermaysizlarmi? Zarar qildi. U Agar sekin men shapaloq bilan uring desangiz, kommentariy yozaveringlar. Hayotdan urib qo'yaradi u. Voy. Rahmat. Yurmayapti nimaga? Do'stlar, ahamiyat bermaysizlar, gapirmay qolib ketganimizga dushmanim ko'tarilib qolib ketuvdi ekan. Dushmanga qaramayapman. Mendan tushib ketmasa bo'ldi deylar o'rtog'imga. Insof tilab turinglar, bu yerdan yaxshi minolmaydi. Agar tushib ketsa, sizlardan 550 ta like. Yo'qolsin, yo'lda nima to'xtab olar desanglar, davay kommentariy yozaveringlar. Do'stlar, ahamiyat bermaysizlar, mashinam yurmay qoldi-da. Mana jinni ham menga shunaqa qilib berganda, berganini qaranglar. Yurmayapti ham mashina. Bu do'stim shunaqa yolg'onchi. Ha, aldayapti. To'xtab tursa bo'lasdi. Ketib qoldi. Endi ahamiyat bermaysizlar, men mashinamni tortib chiqarib olganimcha. Ahamiyat bermanglar, u o'rtog'im ketib qoladi. Men videodan yo'qolib qolsam agar. Ha, bo'ldi, men u Do'stlar, eshik ochilib qoldi. U ketdi-da u. U to'xtab tursin deylar, kommentga yozinglar. To'xtab tur deb yozinglar. Sizlardan iltimosim bor. To'xtab tursinmi? Aytinglar. O'rtog'im orqaga qaytsin, meni mashinam tiqilib o'lib qoldi. Ahamiyat bermaysizlar, men orqaga shu o'rtog'im tomonga qarab yugurishni boshladim. Yugurma, qovursin bu. Do'stlar, unda o'rtog'im to'xtab tura oladi. Agar to'xtamasa, kommentga jinnivoy deb yozinglar. Do'stlar, ahamiyat bermay turinglar. Do'stlar, bu o'zicha bir narsalar qilyapti. Men voy bilyapti, rol pizdец bo'lib ketar ekan. Tak, rolni menga burib turamiz. Tak. Tak, tak, sak, shak, ana shana. Mashina buzilib qoldi, o'rtoqlar. Qani endi ko'prikdan o'tdik. Shu mashina ham buzilib qolar ekan, motorni almashtirish kerak, moyini quyish kerak deb hazillashib yo'lga chiqqanmiz. Tak. O kapotda bitta suvlar bor edi. iPhone 7 lar mana ko'rganinglarda iPhone 7 lar yo'q. Demak, bu hazil. Bilet. Давайте bu agar shu video 50 mingta telefonni almashtirib turdik, o'rtog'im ham ketib qoldi, ilohiga o'xshab qayerdir. Tak. Bu nima edi? Ha, 150 k like yig'salar, mana shu mashinada oxirigacha borib, mana shu kapotida qolamiz. 10 minut emas, endi 24 soat qolamiz. Keyin tushadi. Keyin ayiqga, yo'llarda ayiqlar chiqadi. Ayiq, payiqlar, ilonlar chiqishi ham mumkin. Shu uzoqqa yetganimizda shu paytda biz mana shu mashinalarda bo'lamiz. Haydasin deganlar. Do'stlar, endi o'zim telefonimni almashtirib olmadim. Hozir bu mashinaga chiqib ketmay qo'y deymiz. Do'stlar, ahamiyat bermaysizlar, orqada kichkina shopir kelyapti. Kichkina xo'jayin degani. Kichkina xo'ja nima edi? Shopir dedimmi? Ko'pir dedimmi? Ko'pirtirib yuboribdi-da, bu ham o'zichi mashinani. Ko'pirtirib yuboribdi. Roliga jimpim kirib oldi meni. Roliga jimpim kirib olibdi. Ahamiyat bermaysizlar. Yurolmayotganiga bu mashina ham. Bilet, nima yurmayapti bunaqa mashinalar. Deylar. U uni mashina yurolmay qolib ketdi desanglar, u mendan oldin o'tib oldi deb adashgan bo'lasizlar. Uni o'rtog'im ham to'xtab tursin, bilet, meni benzinim yo'q. Bilet, benzin yo'q ekan, ana shunga almashtirib olgan ekan mashinani. Ayo, ruchnoy. Ahamiyat bermaysizlar, endi video shu joyda tugashi mumkin deganlar tugadi. Deganlar tugaveradi. Bugungi videomiz sizlar bilan shu o'yin bo'ldi. Bilet, to'xtamayapman. Endi shu joyda video